Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Farg'ona shahridagi Aroq qishlog'i Aga Service do'konimizga yangi universal dramatikalarimiz keldi. Shu munosabat bilan bir qator sizlarga narx-navolarni tanishtirib o'tmoqchiman. Birinchi bo'lib aytadigan narsa, ko'p klientlarimiz dramatikalarni xarid qilyapti. Uyga borib 400 chiqqanda, past tokda ishlamayapti, yoki oborot olmayapti, yoki o't solganda dramatikaga tiqilib qolyapti. Shuni bir qator nimaga unaqa bo'lyapti, nimaga past tokda ishlamayapti, past tokda ishlatish uchun qanaqa motorlar olgan ma'qul, shular haqida bir qator qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni berib o'tmoqchiman. Birinchi bo'lib pastda podpiska obuna tugmasi bor, bitta podpiska obuna tugmasini bosib qo'yishinglar so'raymiz va biz qo'yib boradigan videolarni birinchilardan bo'lib kuzatishinglarga imkoniyat bo'ladi, hamda kelib shu bizdan travelga yokida matavlar yokida qanaqa instrument xarid qilishlaringdan qat'iy nazar shu hozir aytib o'tiladigan narxlarni, ya'ni 100 ming so'mdan skidkalarni qilib beramiz. Bo'lmasa qani videoni boshladik. Biz yangi kelgan dramatikalarimiz bir qator bunaqa universal dramatikalarimiz keldi. Oriol, Rubin va uni o'z ko'p akalarimiz ishlatib ko'rgan qizil universal dramatikadan ham keldi. Buni ham hozir hammasini narx-navolarini tanishtiraman va qanaqa motor qo'ysalaring qaysi tokda yaxshiroq ishlaydi. Toklarning baland bo'ladigan bo'lsa qanaqa motor qo'yish kerak, tok past bo'ladigan bo'lsa qanaqa motor bilan olish kerak akalar. Shularni bir qator qo'ldan kelgancha o'zim bilganimcha sizlarga tanishtirib o'taman. Bo'lmasa birinchi bo'lib sizlarga mana shu bir boshdan boshlaydigan bo'lsak, mana shu yashil dravelkamizdan boshlaymiz. Yashil universal dravelkamiz. Universal dravelkamiz xolot, qurg'ot, poya, selos, somon, makka poya shunaqa o'tladi. Selos darajasida, selosdan mayroq qilib maydalash vazifasiga ega va makka, bug'doy, makkani o'qalangani va makkani mardagi bilan bemalol kepey qilib beradi akalar. Xo'p. Xo'p, bu tomonida makka, makkani o'qalangani, bug'doy, makkani mardagi bilan tashlasalaring, oldi tomonda eng pastdan bitta chiqishi bor. O'sha chiqishidan kepey darajasiga, yorma darajasiga chiqarib beradi. Eng tevasidagi teshik va eng oxiridagi teshik nima uchun deydiganlarga, bu yon tomonga o'tadigan bo'lsa, yon tomonda xolot, qurg'ot poyalarini bu tomondan solasizlar va tevadan ikkita ko'rsatgan teshikdan chiqarib beradi. Eng tevasidan uzoqroqqa, eng pastdagini, o'rtadagini yaqinroqqa otib beradi. Xo'p. Bu dravelkamizni bitta ichki sohasiga keladigan bo'lsa, ichki sohalarini bitta ko'rsatib o'taman akalar, mana ko'ringlar, ichki sohalari 5 pichoqli bo'ladi. Urib maydiraydigan dukulari faqat bir qatorli bo'ladi va parrilari har bitta pichoqlarni orasiga qo'yib chiqilgan bo'ladi. Akalar, mana bitta ko'ringlar, va yonidagi pichoqni 3tali bo'ladi. Original o'tkirlangan juda ham chiroyli pichoqlarda bo'ladi. Xo'p, yonidagi pachimliklari bo'ladigan bo'lsa, maslinli bo'ladi. Buni bir oy, bir yarim oy davomida shu mana bitta o'zini probkalari va probkasini ochib turib, negir olma yo haydab qo'yadigan bo'lsalaring, pachimlik mana bir oy ichida ishlatgan paytlaringda mana mana shunaqa yengil ishlaydi. Ko'p obunachilarimiz bu tarax taraqlari nima deganlarga, mana shu boshida ko'rsatib o'tgan mana dukullarim shunaqa picha aylanishini hisobiga shunaqa urib makkalarni kepey darajasiga olib borayotgan narsasi mana shu bo'ladi akalar. Bu pichoqlar kamdan kam ishlaydi, mana shu o'rtadagi dukullar maydalab kepey darajasiga olib borib beryapti. Xo'p, bu dravelkamizni narxiga keladigan bo'lsak, o'zini zavodskiy 3 kilovatli motori bilan akalar 3 400 000 so'm qilib beryapmiz. Yo'q ukam, bizga kattaroq motor kerak deganlarga hozir oxirida unisini ham ko'rsataman. Kattaroq motor bilan ozmoz razniysa qiladi, lekin olganga yarasa o'shanaqa yaxshi ishlaydigan dravelka va yaxshi ishlaydigan motorlar bilan olganlaringni maslahat beraman. Chunki akalar 100 ming so'm, 50 ming so'mdan ko'p obunachilarimiz qochib turib arzonrog'idan olyapti va uyga olib borsa chiqsa ishlamayapti akalar. Puli bu yerda pul muammosi bo'lyapti. Agar pul muammo bo'ladigan bo'lsa, kichik dravelkalarni olishlaringni maslahat beraman. Bir xilgilar bor, mana hozir bu dravelkani xarid qilyapti, kelyapti. Bu dravelkani YouTube kanalimda aytganman, hozirga aytiladigan bahosi ham 4 300 000 so'm, o'zini 3 kilovatli motori bilan. Bitta shuni to'liq ma'lumotini beryapman. Birkasini ko'ringlar, Xitoyda o'zi 2-3 kilovatli motori bilan beradi akalar bizga. Mana bunaqa motorlari bilan kelyaptimi? Kilovatli motorlari bilan kelyapti. Biz klient kelganda, aka, yuzda to'kis qanaqa, yaxshimi yoki pastmi yoki balandmi, shunisini so'raymiz birinchi bo'lib. Agar baland bo'ladigan bo'lsa, shu qora motorni o'zi bemalol yetib beradi akalar. Yo'q ukam, bizda to'k pastroq deganlarga qattaroq motorlardan qo'yib beramiz. Shu to'p to'klari past bo'lsa ham bemalol ishlaydi akalar. O'shaning hisobiga narxi ozgina ranjisa qilishi mumkin. Shuning uchun YouTube kanalini ko'rib kelib turib, ukam, sen YouTube kanalda muncha aytding, kelsak muncha baho aytyapsan deb tushunmovchilik bo'lmasin akalar. O'shuning uchun sizlarni foydalaringni o'ylab kattaroq motor qo'yib beraman, to'klaring past bo'ladigan bo'lsa. Endi bu dravelkamizni tanishtirishga o'tadigan bo'lsak,
Budrayib ekamiz ham universal, xolot, qurg'ot poyalarni maydalaydi va Makka'ni o'qalangani va Makka'ni mardagi bilan ham kepeng qilib berar ekanlar. Bu tomondan har doimida Makka'ni o'qalangani mardaglarni bemalol tashlasang, oldi tomondan eng pastdan chiqishi bor. Shu chiqishidan kepeng darajasiga olib borib beradi. İçinde setkalarını ham beramiz. Har bitta drabilkamizni o'zining ichida 3 ta 4 tadan setkalari bo'ladi. Setkalarigacha ham beramiz. Setkalarni alishtirishlarini ham hozir ko'rsatib qo'yaman. Xo'p, bu tomoniga o'tadigan bo'lsak, bu tomonida xolot qurg'ot poyalarini soladigan bo'lsalaring, selyoz darajasidan mayroq ham qilib chiqarib bera oladi. Keling, shu setkani razmerlarida xolotlaring, shunaqa darajada ham mayroq qilib chiqarsalaring bo'ladi. Xo'p, ichki sohalariga keladigan bo'lsak, bitta ichki sohalarini ham ko'rsatamiz hozir. Xo'p, buni og'zi yopiq ekan. Og'zi Buni ochig'i mana bu tomonlar bor ekanlar. Xo'p. Og'zi ochig'ini ko'rsataman. Xo'p, o'sha qizil drabilkamizni og'zi ochig'i mana bu yerda. Ichki sohalarini ko'ringlar. Ichki sohalari, pichoqlari 5 qatorli bo'ladi akalar. Degan urinmaydiladigan dukularini bitta ko'ringlar, 2 pichoqli bo'ladi. Urinmaydiladigan dukulari 2 pichoqli, 2 pichoqligini yaxshi tomoni solayotgan makkalarini va bug'doylarini tezroq maydalab chiqarib berish vazifasiga bajarish uchun 2 pichoqli qo'yilgan bo'ladi va parrelari ham bittadan katta-katta qilib qo'yilgan bo'ladi. Pichoqlar ham juda ham o'tkir va 5 qatorli aytib o'tganimdek, yonidagi pichoqlar ham mana o'tkir qaydigan pichoqlar ham juda ham silliq va o'tkir qilib ishlangan ekanlar. Yonidagi tachimliklar har doim yedim maqsadimda qo'ydirganmiz. Vajlarga yog' qo'yib ishlatadigan bo'lsa, har doim yumshoq aylanadi va motorlarga nagruzka kelmaydi. Xo'p, endi yaqib o'tadigan bo'lsak, xo'p, narxini aytadigan bo'lsam, bu drabilkamizni, qizil drabilkamizni narxi o'zini motori bilan 3 million 400 000 so'm. Ozmoz kami bor, kelishtirib ham beramiz. Aytib o'tganimdek, boshqa motor bilan tanlaydigan bo'lsalaring, yana ozmoz raisa qiladi. Xo'p, Oriol drabilkamizga o'tadigan bo'lsak, bu Oriol drabilkamiz ko'p obunachilarimiz ishlatib ko'rgan, biladi, sifatlari ham yaxshi ekanlar. Xo'p, motorlari zavodsiz yo'q. 3.5 kilovat keladi. Mana bitta zavodskiy motorlarni ko'rdingiz. 3.5 kilovat, 3.5 megavatli motorlardan keladi. Bu ham xuddi shu xolot, qurg'ot poyalarini maydalash uchun bu tomonidan xolot, qurg'ot solasizlar, orqa tomonidan makka, bug'doy, makkani mardagi bilan soladigan bo'lsalaring, kepek darajasiga olib borib beradi. Xo'p, eng tepasidan selyoz, aytib o'tganimdek, o'rtadagidan ham xuddi shu chiqadi. Eng tagidan bo'lsa, setkani razmeridan o'tadigan narsa hammasi pastadan chiqadi. Ichki sohalarni bitta ko'radigan bo'lsalaring, mana ichki sohalari, pichoqlari 5 qatorli bo'ladi va parrelari ham juda ham katta parrelardan bo'ladi va arrari parrelardan bo'ladi. Oldingilar tekis bo'lardi akalar. Bunisi arrari parrelardan bo'ladi va kechidagi bunaqa pichoqi bittalik bo'lardi. Hozir 2 talik qilib qo'yib olib kelyapmiz. Yonidagi pachimliklari har doim bunday maslenni, har doim maslenni olishim sababi ham shu akalar. Qancha parre yengil aylanadigan bo'lsa, motorga o'shancha nagruzka tushmaydi. Bu drabilkamizni narxiga keladigan bo'lsak, narxi 3 million 300 ming so'm, o'zini motori bilan katta motor oladigan bo'lsalaring, ozmoz raznisasini qilib kelishtirib beramiz. Xo'p, endi motorlarga o'tadigan bo'lsak, motori xo'p, 6.5 kilovat, 5.5 kilovat, 5 kilovat, 3 kilovatli motorlarimiz bor. Birinchi bo'lib o'zini ko'proq zavodga chiqadi, 3 kilovatli motor bilan gaplashadigan bo'lsak, xo'p, bitta birkalani ko'ringlar, ondan keyin 3 kilovatli, 3 megavatli motor bo'ladi. Bu motorimiz yomon motor emas, o'zining ichidan yaxshi motor chiqmayapti degan maqsadda bu motorni yomonlaganimiz yo'q. Bu motor ham zo'r, faqatgina uylaringda tok 200-210 dan balandroq bo'ladigan bo'lsa, u o'shnaqa tokda zo'r ishlab beradi akalar. Yo'q, ukam, bizda tok pastroq bo'ladi. Pastroq tokda ishlaydiganini ko'rsat deganlarga, bunaqa 100li motorlarimiz bor. 100li deganim sababi obmotkasi katta motor akalar. Bunisini ko'ringlar, obmotkasi kichikroq, buni obmotkasi kattaroq bo'ladi, 100li motor bo'ladi. Bitta birkalarini ham ko'ringlar. 5 kilovatli motor 2840 obrotlarda bo'ladi. Bu motorimizning yaxshi tarafi 180-190 tokda ham bemalol shu o'zini aytilayotgan obrotini yo'qotmasdan ishlab beradi. Bu motorimizdan 180 da ham ishlaydi, faqat qizishini hisobiga kondensator kuyib qoladi akalar. Bu motorimiz bo'ladigan bo'lsa, unaqa bo'lmaydi. Agar 180 dan tushadigan bo'lsa, kuyishi mumkin. Atak 180 dan baland tokda ishlaydigan bo'lsa, kuymasdan bemalol xizmatlarini qiladi akalar. Bu o'sha 180 gacha ham tok tushib ketadigan akalarga bunaqa motor qo'yib beryapmiz. Yo'q, ukam, bizga bundan ham pastroq bo'ladi. Bizda mahallada ko'p pechka suqishadi, gaz yo'qligini hisobga olsang, bundan ham zo'r motorimiz bor akalar. Bu ham 505 kilovatli mana. Bu ham 505 kilovatli 2840 obrotlarda bo'ladi. Bu
uyan bu yan 5x5 kilovatli bo'lsa, bo'ladigan bo'lsa, qanday qilib bu undan ham pastroq tokda ishlash mumkin deganlarga, buni akalar kondensatori, katta kondensatorlardan qo'yilgan shu munosabati bilan katta kondensator qo'yilgani hisobiga past tokda ham ishlaydi. Bu tokda bu motorimiz ko'p qo'yib, ko'p videolarni qilib chiqardim, o'zlaringiz ham ko'rdilaringiz. YouTube kanalimizga ko'rmaganlar bo'lsa, bitta o'tib turib ko'radigan bo'lsalaring, 160-170 toklarda ham akalar oboratini yo'qotmasdan bemalol ishlayapti. Drabelkaga qo'yib, shu yerda o'zimiz do'konimizda o't chiqarayotganlarimizga ham qo'yganmiz. Shunchidan bu motorimiz 160 tokgacha ham qo'qmasdan berilaveradi. 160 gacha ham toklaring tushib ketadigan bo'lsa, bemalol ishlatsalaring bo'ladi. Xo'p. Ukam yo'q bizga tokimiz zo'r, pastdan 210-220 tok turadi deganlarga 6.5 kilovatli Rubin motorlarimiz bor. Bu juda ham zo'r va juda ham baquvvat hamda obroti ham baland. Bitta ko'ringlar. 6.5 kilovat, 3.5 ming obrotli motorlar bo'ladi. Faqat bu motorni beramiz 210 va 220 tok bo'ladigan joylarga, akalar, toklaring zo'r bo'ladigan bo'lsa, sizlarga zo'r xizmat qilib beradi. Undan tashqari ham boshqa motorlarimiz ham bor. Bemalol kelaverasizlar, unisini ham kelishaveramiz. Xo'p, manzilni bir qator eslatib o'taman akalar. Manzil Farg'ona shahar Avval qishlog'i Agro Service do'koni. Bitta katta yo'lni bo'yiga chiqib ko'rsataman hozir. Mana akalar. Xo'p. Bu yo'g'i Farg'onadan kelaverasiz. Yo'q, avvalga kirib ketaveriz. O'g'rimizda Avval texnikum, Avval texnikum ro'parasida bizning do'konimiz. Bemalol kelib, drabelka olmoqchi bo'lganlar, yoki matobloq olmoqchi bo'lganlar, yoki boshqa instrument o'qitarib bo'lganlar, bemalol kelib, shu yerdan xarid qilishingiz mumkin. Optim narxlarda, arzon narxlarda qilib beramiz akalar. Boshda aytib o'tganimdek, hozirgi aytilgan narxlardan ham yana ham arzonroq oladigan obunachilarimiz bo'lsa, aytib o'tganimdek, kanalga podpiska obuna tugmasi bor, bitta bosib qo'yishingizni so'raymiz. Bolangiz uchun rahmat, sog' bo'lasiz akalar, vaqtlaringni olgan bo'lsam uzr so'rayman. Va qo'ldan kelgancha ma'lumotni berdim. Xato kamchiliklari bo'lsa ham uzr so'raymiz.